Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va albatta bizni tomosha qilib borayotgan aziz tomoshabinlar. Mana bugun 3-mart 2025-yil. Shahartuz rayonida biz shu tungi fon ishlarimizni ko'rsatib boramiz aziz tomoshabinlar. Ko'ring, tomosha qiling. Agar bu kanalimizga yangi mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Kimga mana shunaqangi ustalar kerak bo'lsa, tungi fon sohasi bo'yicha ekraningizga telefon raqamlarimizni yozib qo'yamiz. Mana shu telefon raqamiga telefon qilib bog'lanishingiz mumkin aziz tomoshabinlar. Bu taraflarni o'rniga yozib ko'rsatib boramiz. Bu taraflardan bu tarafda ham navesi bor, eshapkalari, uy atroflarini yozib ko'rsatamiz aziz tomoshabinlar. Ko'ring, tomosha qiling. Mana aziz tomoshabinlar, mana shu Shahartuz rayonidagi ishimiz. Bugun 3-mart, qor yog'yapti bu yerda. Mana bu tarafda mana silifli tarnovlarni ham o'zimiz o'rnatib, mana siliflarni ham tushirib beramiz pastgacha. Turbalarni o'rnatib, mana bu yer navesdagi. Mana bu yer plafonlar o'rnatilgan, atrofiga onni svetodiod lenta svetodiod qo'yilgan, har xil svet yonib o'chadi. Mana bu yerda o'rtasida ikkita mana lyustra shaklida qimmat zalasiz tunkadan lyustra shaklida tunkani yasab o'zimiz o'rnatganmiz. Buni tagida ham sveta muzikasi bor. Har xil rangda yonib o'chadi. Pult bilan yoqib o'chiriladi. Mana bu tarafdagi navesimiz ham oz qoldi bitishiga, xudo xolasa. Mana bu joyini berkitib, mana bu liniya davom etib keladi. Bu tarafda ham xuddi shu figura bo'lgan. Hozir o'rtasiga, xudo xolasa, mana shu tilla rang kubukchalarni qo'yib chiqamiz. Bu tarafdagi navesimiz ham bitadi, xudo xolasa. Undan keyin bu tarafdagi shapkasiga o'tamiz. Mana bu tarafda shapkalarni boramiz. Ko'cha tarafda ham shapkalari bor. Shu ko'cha taraflariga o'tamiz keyin. Xudo xolasa, mana shu obyektimizni bitirib, mana bir chiroyli syomka qilib, mana shu kanalga qo'yamiz. Shu kanalda ko'rishingiz mumkin aziz tomoshabinlar. Sog' va salomat bo'ling.